Rekord yangilandi. Bitta 110 talik, uchta 30 talik, ahamiyat berib qo'yasizlar. Shaffof QR kodli ballonlar. Ahamiyat berib qo'yasizlar. Ideal holatda Kia Carnival avtomobiliga установка qildik. Специальный mana shu motorga maksimum давление yetkazib bergan original reduktorlari bilan установка qildik. Ahamiyat berib qo'yasizlar. Bundan boshqasi bekor. Mana shu reduktordan qo'ydirishingizni taklif qilamiz. To'g'ri, narxi jihatidan ozgincha qimmat bo'lishi mumkin, sifat jihatidan удар. Bu tomonda Monza avtomobiliga установка, ichkarida Captiva avtomobili. Qaytarib o'tamiz, Captiva, Monzalarga super mega chegirmanimiz treklarga ham amal qilib qoladi. 61 talik ballon qo'yib berdik. Ahamiyat berib qo'ysa, juda ham чётко bo'ladi. Заправочный ham аккуратно joyiga установка qildik. Bu avtomobilimiz ham GDI bo'ladi, ya'ni 4 plus tushsa ham bo'ladi, lekin hozirgi kunda ko'pchilikka 3-поколение ma'qul kelyapti, chunki 3-поколение, qaytarib o'tamiz, benzin aralashtirmasdan yoqqanini hisobiga, shuning uchun ko'pincha 3-поколение установка qilyapmiz. Faqatgina 3-поколение установка qilgan vaqtda установка ni идеальный заводской qilsangizgina bu avtomobil sizni aytganingizni qiladi. Ya'ni mana shu дудка larni o'tirgizishga ham juda ham ko'p e'tibor berishga, ya'ni havo so'rib qolmashi kerak. Qaytarib o'tamiz, siz ming eng qimmat запчасть bilan yig'maysizmi, lekin ustani tanlovini, установка ni to'g'ri qilmaydigan bo'lsangiz, mashinangiz hech qachon yaxshi yurmaydi va пропанха da chiqib ketadi. Bunga обязательно gaz klapanlardan foydalanyapmiz, chunki ballondan kelgan давление birinchi bunga keladi, bu ruxsat bersagina reduktorga o'tkazadi. Shu joylarga ahamiyat bering. Ko'pchilik ish oson bo'lsin deydi, прямо reduktorga haydab qo'yadi. Mana shu joyga ham e'tibor bering. Sirdaryo Metangaz har qanday turdagi avtomobillarga sifatli, kafolatli propan va metan установка qilib beramiz. Tanlovda adashimiz, bu videoni propan yoki metan qo'ymoqchi bo'lganlarga yuborib qo'ying. Keling, sifat bilan ishlaringni bitkazib beramiz. Obuna bo'lishni unutmang. Obunachilar uchun bonuslarda zo'ri hali oldinda.